Assalomu alaykum hammaga, qadrli yurtdoshlar. Lamon Brown zotidan chiqqan to'g'rilar sotilmoqda. Lamon Brown enasi Lamon Brown zot bo'lgan. Lamon Brownni ko'pchilik biladi. Bilmaganlar uchun ma'lumot o'rnida aytib o'taman. Lamon Brown tuxum yo'nalishidagi zot hisoblanadi. Undan yiliga 300-320 tagacha tuxum beradi. Uy sharoitiga bemalol moslashib oladi. Bu degani, misol, oddiy xashak qora to'g'rilarda bunaqa baquvvatroq bo'ladi. Keyin firma to'g'rilariga o'xshab sertuxum bo'ladi. Shuni hisobiga shu Lamon Browndan chiqqan to'g'rilar. Lamon Brown zoti shunday hisoblanadi. Bu to'g'rilari ham, makonlari xuddi shunaqa tuxum beradi. Yiliga 300-320 ta tuxum beradi, xudo xohlasa. Bu zot endi O'zbekiston sharoitida yangi, endi chachishtirib chiqarilayotgan zot hisoblanadi. Bu zotimizdan shu bir yilda bir marta chiqadi xolos. Ha deb ko'p ko'rmaydi. Keyin bu zotni olib turib, bolalarini xashak xo'rozga qo'shib ochirsalar ham bo'ladi, lekin undan chiqqan bolalar 300 ta, 320 ta tuxum bermaydi. Sababi bu to'g'rilarni chiqarilishi, misol, Lamon Brownda маточник si bo'lgan, enasi маточник bo'lgan. O'sha маточник dan chachishtirib chiqarilgan. Agar маточник dan chachishtirib chiqariladigan bo'lsalaring, shunaqa 300-320 ta tuxum berilaveradi. To'g'rilarimiz, videodagi to'g'rilarimiz haqida ma'lumot berib o'taman. To'g'rilarimiz 6 oylik, tuxumda, xudo xohlasa, hammasi hamma vaksinalari qilingan, sog'lom. Makonlaridan 700 dona bor, xo'rozlaridan 150 dona bor. Manzil Toshkent, Nazarbekda. Narxlari 120 ming so'mdan bo'lyapti. Xo'roz, makon hammasi bir xil narxda. Agarda ko'proq olinadigan bo'lsa, объем da oladiganlarga narxlarni kelishtirib berilaveradi. Kommentariyaga narx qimmat, unaqa bunaqa deb yozadiganlar uchun aytib o'taman. Xohlasangiz olasiz, xohlamasangiz olmaysiz. Sizga olishga birov majburlayotgani yo'q. Rahmat hammaga, sog' salomat bo'linglar. Keyingi videolarda yaxshi videolarni chiqarishga harakat qilamiz. To'g'rilar haqida ko'proq ma'lumotga ega bo'lish uchun pastda video nima gruppa, Telegram gruppalarimizni ham yozib qoldiramiz. Man telefon qilishlaring mumkin ekrandagi telefon raqamiga. Telegram, WhatsApp bor shu nomerda. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Доставка larimiz bor. Доставка larimiz hamma joyga har xil hisoblanadi, alohida hisoblanadi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.